Bunaqa kvartirani shoniylar aniq ko'rmagansizlar. Yozgi oshxonani qaranglar, kattaligini, tepalarini ko'rsatib o'rasan. O'zini hovlisi bilan birgalikda yozgi oshxonalari hovlida bor, hammom tualetlar ham bor. Mana mana bu kvartiradan chiqib kelishimiz bo'ladi, zinali qilingan. Endi qaranglar, mana bu yerda qo'l yuvishga rakvina plus yana eshik qoldirilgan. Orqa tarafga ham chiqsak bo'ladi, hozir chiqib ko'ramiz. Olib kel kamerani ukam. Mana bu joyda hovlimizda alohida hojatxona, alohida yuvinish xonalarini ham ko'rishingiz mumkin. Endi tashqaridan ham bitta ko'ramiz, ketdi. To'g'risi obzor qilib o'zim maza qilyapman, ko'rdinglar, yozgi oshxonadan mana chiqadigan bo'lsak, navostroykamizning orqa tarafi, bu yo tarafdan ko'cha katta yo'lga olib chiqadi va bu yo tarafdan mana orqa taraf. Bemalol bu yoqqa ham mashinalarni qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Akamizlarning o'zlari ham mashinalarini chetga qo'yar ekanlar. Endi kvartirani ichidagi sharoitlarni, remontlar, texnikalar, hamma narsasini sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Video davomida albatta narxini ham aytib, lokatsiyaga ham aniqlik kiritamiz. Ketdi. Bormi? Bor. Dey, boshladik. Qadirdonlar, bugun sizlar bilan birgalikda 132 kvadrat metr kattalikda dupleks mana shu kvartiramizni ko'rib chiqamiz. Har doimgidek asosiy eshikdan boshlaydigan bo'lsak, uyimizga kiraverish kirganda o'ng tarafda chiroyli mebellar, garderoblar yasalgan va chap tarafimizda bo'lsa, biz dekorativni oynani ko'rishimiz mumkin. Endi sekin-astalik bilan mana yo'lakdan yurib kelar ekanmiz, xonalarga bo'lib qo'yilgan birinchi xonamizni uyga kirganda to'g'ridagi xona bu bolalarimiz uchun mo'ljallangan xona bo'ldi. Akamiz hamma narsalarni eng yaxshilaridan, eng zo'rlaridan qilib 100% to'ldirib qo'yganlik, o'zingizlar ko'rib guvohi bo'lasizlar. Endi chap tarafdan navbatdagi xonamizni bu umumiy yuvinish xonasi, hojatxonalari bo'ladi. Va shuni yonginasidagi xona bo'lsa, ayollarimiz uchun mo'ljallangan oshxona, oshxonani mebeliga, lekin men maza qildim. Menimcha ko'p ayollarning orzusi bo'ladi. Orqa hovlini boya ko'rdinglar, mana bu yo eshik orqali, oshxona orqali orqa hovliga chiqishimiz mumkin. Oshxonadagi ko'rasizlar, katta xalidelniklar, bu yerda gaz, mana pechlar turibdi qo'shimcha, i bu yoq tarafda mana televizor ham turibdi. Xullas sizlar ko'rayotgan hamma narsa qoladi. Shunda kiyim bilan kelinadi, yashaladi. Kelinglar, davom ettiramiz endi xonalarni ko'rishni, uyga kirib kelish. Mana bu yoqda o'ng tarafda bo'ldi. Endi mana bu yoqda biz zinani ko'ramiz. Chiroyli bu yoqdan dekoratsiya qilingan, televizorlar, konditsioner qo'yilgan. Akamiz aytayotdilar, mana shu bitta konditsioner pastki qavatni ham tepani ham muzlatadi dedilar. Xo'p, bu yoqda ochiq studiya xoll qilingan. Ko'rishingiz mumkin. Endi oilaviy ham bu yoqda stol yoki divanli zona qilib o'tirsangiz bo'ladi yoki mehmonlar kelganda ham mehmonxona sifatida bemalol buni foydalanishingiz mumkin. Ana endi kelinglar, sekin pastki qavatdagi xonalar bilan tanishib chiqamiz. Ketdi. Akamizni o'zlari 1-2 yil yashagan ekanlar bu xonadonda. Sharoitlar vabshe zo'r turibdi, o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Endi ba'zi bir sabablarga ko'ra sotilayotgan ekan. Dokument, qanaqadir hujjatlardan umuman muammo yo'q. Qaranglar, bu yoqdan endi pastki qavatimizga kiraverish yana bitta eshigi bo'ladi. Bu yoqdan ham alohida kirib chiqish mumkin. Va bu tarafda ko'rishingiz mumkin, yana kattagina bizani garderobimizda bo'ladi. Endi chap tarafdan bu yoqda biz navbatdagi xonani ko'radigan bo'lsak, bu pastki qavat uchun vanna xonasi, hojatxonalari bo'ladi. Shuni yonginasi deb bo'lsa, ota-onalarimiz uchun mo'ljallangan yotoqxonani ko'rishimiz mumkin. Barcha mebel, texnika, kravatlar, tumbalar, hattoki televizorlargacha tayyor holatda o'zingizlar ko'ryapsizlar. Endi navbatdagi xonalarga o'tarkanmiz, bu yoqdagi mana oynaga alohida ahamiyat berib qo'yasizlar, sababi kiruvish eshigini ro'parasida uydan chiqayotganda yaxlit oyna baribir zo'r, boshdan oyoq o'zingizga qarab sekin chiqib ketasiz. Shuni yonginasida mashxonaga maza qildim de, lekin boru. O'g'il farzandlari uchun qilib bergan ekanlar. Ajoyib mototsiklli lyustrali qo'yilgan aboyga mashinali zo'r aboylardan foydalanilgan kravatlari, qo'shimcha garderoblari, shkaflari ham hamma narsa tayyor holatda. Endi oxirgi xonamiz mana bu tarafda bo'ladi. Bu asosiy zani mehmonxonamiz hisoblanadi. Marhamat. Mana lyustrani qaranglar. Haqiqatda uyichi ani did bilan remont qilingan ekan, o'zingizlar ko'rib turibsizlar. Va bu xonamizda bu yoq burchagida bitta kichkina xona bor ekan, kladovka qilib ham foydalansa bo'ladi yoki masalan mehmonlar kelganda bu yoqni garderob ham qilib qo'ysa bo'ladi. Xo'p, endi narxi nech pul ekan, qaysi lokatsiyada ekan deyotsizlarmi? Navostroykamizni oldi tarafiga o'tib aniqlik kiritamiz. Ketdi. Shunaqa chiroyli kvartira niyat qilganlar, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bu kvartiramizni bel tepani, shunoqqina betonka yo'lini yuzida qurilgan mana shu navostroykamizni birinchi qavatida bo'ldi. Dupleks 132 kvadrat metr kattalikda. Xo'p, endi narxi nech pul ekan deyapsizlarmi? 170 ming dollar so'ralyapti. Albatta kelishiladigan joylar bo'ladi. Uy egalarining nomerini video ostida qoldiramiz. Qo'shimcha ma'lumotlarni telefon qilib olasizlar. Salomat bo'linglar.